li an yu'addiba ar-rajulu waladahu khayrun an yatasaddaqa bi sa'in. Payg'ambarimiz aytadilar, bir so'ni, ya'ni bir so' xurmoni sadaqa qilgandan ko'ra kishi o'zining bolasini odobli qilgani yaxshi. Pul topib pul bilan sadaqa qilganing ham yaxshi, ammo bolangga odobni ta'lim bersang, mana shu narsa bo'yiga mehnat qilib pul topgan, sarflagan pulingdan ko'ra afzalroq. O'z ahlini namozga buyurgan kishining rizqini Alloh azza va jalla o'zini zimmasiga olgan. Qaytaramiz. O'zini oilasini namozga buyurgan kishining rizqini Alloh azza va jalla o'zining zimmasiga olgan. Biz payg'ambarimizning sunnatini o'rganishlikka va u zot olib kelgan narsani qabul qilishlikka buyurilganmiz.